hop dedim. Kızımı hop girdim. Haneden bu haneye doktorga hop girip tişirttirdim. Oradan cidde uçup üstülerini kokkanda kendi kılıp boya gitmeyen kızdan kon gelişi mümkün. Ayakları özüge boy sunup sunmazsa kaldırıp yürüdüm. Ayacı ben hamma yokum zırkırak oğru yaptı dedi. Kelip gelmezsen kızım yana özüge kitken bu yok şu ge yok al yok şunu yok etken. Sinisi yığılagen dot degen mana. Aslan kızınızın sağlığı bilen şugullarin doktorma doktorga körsatin dedi. Oşa Farg'ona istirohat bog'ini yoni dedi. Yon ginasi dedi. O'zbekiston Respublikamizning bosh prokuraturasidagi prokuror Assalomu alaykum. Meni murojaatim O'zbekiston Respublikasi bosh prokuraturasiga murojaat qilyapman. Men ismim Sidg'aliyeva Yulduzxon. Meni qizim 4-sinf o'quvchisi Xolmat va Sevaraxon. 24-may kuni oxirgi qo'ng'iroq kunlari bo'ldi. Ustozi chaqirdi, bordim. Qizimga Farg'ona istirohat bog'iga o'ynatgan, olib ketganidan xabarim bor edi. Men ruxsat bermayotganimdan xabari bor edi. Ustozi İsmoil va Zuhmor opa degan sinf rahbarlari. Qizingizga ruxsat bering, turizm yo'li bilan olib ketyapman dedi qizimni. Qonuniy yo'l bilan dedi. Men o'zim birga boray desam, atta ahronalar bo'ladi dedi. Ko'ningiz xotirjam bo'lsin degan gapiga ishonib, men qizimni topshirdim shu ustozga, İsmoil va Zuhmor opa deganga. Mas'ul shaxs bo'lib, qizimga javobgar bo'lib olib ketayotgani uchun, qonuniyligi uchun ruxsat bergan edim men farzandlarimga. O'sha kuni aytdiki, agar kimi singlisi bo'lsa yoki ukasi bo'lsa, ularga ham ruxsat qo'shib olaveringlar dedi. Ularga ham to'lov bir xil, kichkinami u kattami dedi. Bo'pti dedim, 45 mingdan ikkoviga 90 ming pul berib yubordik 26-25 kuni ertalab. 27-may kuni ertalab qizlarimni soppa-sog' ikkovini ham ostonamdan soppa-sog' chiqarib yubordim, kuzatib qo'ydim. Ketishyapti, borishdi, men telefonimni yoqib qo'yganman, mana shu telefonimni, internetini yoqib Telegramdan kuzatishni boshladim. Rasm tashashini kutdim. Menga rasm tashadi Telegramdan, guruhpaga menga bas, mana birinchi bo'lishib mana avtobusda ketishayotganini tashadi. Mana. Keyin mana hayvonot bog'iga kirishgan, mana hayvonot bog'ida mana meni qizlarim gruppa bo'yida hammasida tushyapti mana boshida. Mana. Keyin hayvonot bog'idan keyin mana muzeyga kirishgan. Mana. Keyin mana muzqaymoq yishib o'tirgan joyda meni gruppa bo'yida ichida meni qizimni suratlari yo'q. Ikkala qizimni ham surati yo'q. Men telefon qildim ustoziga. Ustoz, nimaga meni qizlarim yo'q dedim. Xavotir oldim, onaman-ku. Telefon qilib, ustoz, nimaga meni qizlarim gruppa bo'y rasmida ichida yo'q, hammasini ichida turibdi. Nimaga marojniy yetganda ichida yo'q meni qizlarim dedim. Yuragim sezdi. Telefon qilsam, qizlaringiz uzoqda o'ynashyapti dedi. Telefoningizni bering, ovozini eshitdi dedim men. Desam, bermadi telefonni farzandimga. Telefonini. Telefonini o'chirib qo'ydi. Men kutdim, telefon qilamikin dedim. O'sha paytda meni qizimni o'sha yerda hanchalik lotka abstraksion lotka qizlarim, ikkita qizlarim hojatxonaga o'tib ketmoqchi bo'lgan. Ustozi sovuqqonlik qilgan, meni farzandlarimni qaramagan, kuzatuvsiz qoldirgan. E'tiboridan qochirgan meni qizlarimni. Oqibatda meni qizimni abstraksion boshiga bu tarafiga zarbalar kelib urgan. Bilmayman qancha uzoq masofada urib uchirib yuborgan, borib turbaga bu tarafi tegyapti, zarb bilan qaytarib yerga yiqityapti bu tarafi bilan. Bo'sh joyda meni qizimga birinchi tibbiy yordam ko'rsatmagan ustoz sovuqqonlik bilan qaragan meni qizimga. U qizim hushidan ketgan bo'lgan, hushini yo'qotib ustozi suv sepgan ekan, o'ziga kelib kelmasdan qizim yana o'ziga ketgan bu yo'q, hushini yo'qotgan.
Sinisi yığılayan dot diyen bana opa muzge kime yaptı. Ölüp kaldı dedi. Kokup gitken hazır geçe kızım kolları kaldıra yaptı. Muzge kelelme yaptı. O şimdi okuyadan beri. İsmail ve Zuhmur opa bana kızım ge skori çakırmayan. Birinci tez yordamını çakırmayan bana kızım ge. En katta şifahana klinika o şimdi Farg'ona istirohat bog'ini yanı dedi. Yan ginesi dedi. Keyin undan keyin soat 2:30larda menga SMS yozyapti. Kelyapsizlarmi deb SMS yozdim men ustoziga mana. Hozir sizlarga ko'rsataman mana. Mana men ertalab aytganman mana. Xavfli kachaliklarga chiqarmayin desam, xo'p degan. Kelyapsizlarmi desam ha deb mana menga yozyapti. Soat mana. Soat 2:56'da menga yozyapti, ketyapmiz deb. Qizlarim, farzandlarim 4'dan 41 minut o'tganda uyimga kirib kelyapti. Yo'l ashim voqea sodir bo'lgan joyda hachali urgan avtraksion urgan paytda qizim o'ziga kelganda men ay boshim menga nima bo'ldi degan qizim desa ustoz aytgan senga hech nima bo'lmadi degan shikoyatini eshitgisi kelmagan. Oradan jicha o'tishib ustularini qo'qqanda qanday qilib voyaga yetmagan qizdan qon kelishi mumkin. Voyaga yetmagan-ku hali. Keyin qizimni turgizgan, turasan tur degan, sen kuchlisan degan. Boshga travma olgan, miya chayqalgan qizni o'rindan turgizish mumkin emas ekan, o'sha yotgan joyida chaqirish kerak edi ekan. Uni turgizgan, yurgizgan, hojatxonaga yetalab borgan. Ustoz degan, mani degan. Boshlarim og'riyapti, liqqillab og'riyapti, hamma yo'g'im zirqirayapti desa. Ko'zlarini qovog'ini solib, burunlarini ishirib qo'rqitgan. Mani qizim keyin shikoyatini aytolmagan. Mani qizimi soat 2:30 bilmayman nechida bo'lgan bu voqea. O'sha bo'lgan voqeadan keyin o'ynatgan, o'ynatib bog'da istirohat bog'ida yana davom ettirib 45 minut 50 minut daqiqada yo'lga ketgan 45 50 minut salkan 1 soat. Qizim avtobusda kelyatib zo'riqtirgan qizimni. Qizimni zo'riqtirgan. Siz gapiring. Sizga yol mobaynida asoratlarini zo'riqtirishga sababchi bo'lgan. Mani qizimga bilib turib, ko'rib turib, qizimga sog'lig'iga qasddan ziyon yetkizgan, bilib turib yetkizgan. O'sha voqeani ko'rib turibdi, bilib turibdi. Nima uchun ogohlantirmadi? Nima uchun menga xabar bermadi? Nima uchun skori chaqirmadi? Nima uchun direktorni xabardor qilmayapti? Xo'p, turizm ekan, nimaga turizmga xabar bermayapti? Mani qizimga yordam bergisi kelmasa. Qizlarim uyga yetib keldi. Qizimi bu tarafida ishishlari bor edi. Ko'ylaklari qon edi. Yuvib qo'ydim. Qizimi sinamoqchi bo'ldim. Qizim dedim, kasha qilib beringchi dedim. Desam kasha qilib berolmadi qizim. O'zi ag'dan baqa yurdi xolos. Nima qilyapsiz desam bilmadim dedi. Nimaga bilmaysiz? Kasha qilib bering dedim qizim dedim. Men sog'lig'ini tekshirmoqchi bo'lib shunday dedim. Qizim kelganda gapira olmadi. Zo'rg'a kirib, darvozadan kirib. Ayajon, men hamma yo'g'im zirqirab og'riyapti dedi. Og'riqlarga chidolmayman dedi. Boshim liqqillayapti dedi. Shu bilan nima bo'ldi desam, chakkaklarim og'riyapti gapirsam dedi, gapirolmadi. Keyin sinisidan so'radim men. Sinisi aytdi, aya dedi, opami dedi, hachali dedi, urib uchirib yubordi dedi. O'zidan ketib qoluvdi dedi, men qo'rqib ketdim, onam opam o'ziga kelmayapti, o'lib qoldimikin deb qo'rqib ketdim dedi. Doktor chaqirdimi desam, yo'q dedi. Yo'lda kelishayotganida avtobusda opoqsini uyda tushirib qoldirmoqchi bo'lgan, jinoyatini yashirmoqchi bo'lgan.
Menga telefon qildi. Yo'q dedim. Hatta qolmaysizlar, to'g'ri uyga kelinglar dedim. Nima uchun o'sha paytda menga qizlarim telefon qilgan paytda ham aytsa bo'lardi, ogohlantirsa bo'lardi. Aytmadi o'shunda ham. Telefonini o'chirib olgan ekan uyga kelgandan keyin. Mani qizim Sevaraxonga nima bo'ldi deb SMS yozdim, telefon qildim. Omad telefoni o'chib tushdi. Ota-onamni chaqirdim, xo'jayinimni chaqirdim. Ekstreniga o'zimizni Quva tumanidagi shoshilinch tibbiy doktorxonasiga olib bordik. U yerda vrachlar kutib olishdi, doktorlar kutib oldi. Shunaqa hachalikda shunaqa urib uchirib yuborgan dedim. Qizim hozir boshliq qillab og'riyapti, qon ketgan dedim. Desam aytdi, rentgen qiling dedi. Biz uji borgunimizgacha 5-6 bo'lib qoluvdi. Hamma vrach ketib bo'lgan edi. Faqat rentgen bor ekan xolos. Rentgen qigizdik, uzi qigizdik. Boshini EHO'sini qolgan dokumentlarini ertaga qilamiz deyishdi. Aytdim, 102 ga chiqaylik desam, menga u doktor aytyapti, ko'tingizni qisib turing dedi. 102 ga chiqaylik dedim. Bu dedim, meni qizimni hayotiga mas'ul bo'lib olib ketgan ku desam, siz dedi, ishingiz bo'lmasdan qizingizni sog'lig'i bilan shug'ullaning, doktorga ko'rsating dedi. Xo'p dedim. Qizimni olib kirdim xonadan bu xonaga, doktorga olib kirib tekshirtirdim. Oyoqlari o'ziga bo'ysunib, sunmasdan qaltirab yurdi o'sha paytda. Qo'llarida, oyoqlarida ko'karishlari bor edi. Keyin telefon qilgan SMS'imi ustozi o'qib, qattasiz deyodi, shoshilinchdamiz dedim, yetib keldi. Kelib yolg'on ko'rsatma berdi, vrachlarni aldadi, yolg'on gapirdi. Vrachlar uni yoshi ulug'ligi uchun ishonishdi, uni ko'rsatmasiga, meni ko'rsatmamga bas. Qizim aytib turibdi, qanchalik urib uchirib yubordi deb turibdi. Qizimni ham ko'rsatmasiga ishonmadi. Meni gapimga ham ishonmadi vrach. Ustozi Zulhumoropa Ismoilova aytdilar. Qizi soppa-soq. Hech nima bo'lgani yo'q dedi. Oyog'i dedi, shunday qoqilib dedi, yumshoq maysaga yiqildi dedi.